Siz şu paytgacha eshitgan qamoq muddati qancha? Hoziroq videoni pauzaga qo'yingda, kommentga yozing. Bugun men hamma raqamlarni shunchaki buzib tashlaydigan yillar haqida gapirib beraman. Ular olgan yillardan orqaga qaytsak, hattoki mamutlar yashagan davrga borib qolishimiz turgan gap. Demak, Splendid Empire jamoasi videoni ko'rib zavq oling. Ariel Castro. Ariel Castro amerikalik jinoyatchi uch ayolni Amanda Berry, Gina DeJesus va Michelle Knight'ni o'g'irlash, noqonuniy ushlab turish va muntazam ravishda zo'rlash, shuningdek, undan homilador bo'lgan asiralardan birini shafqatsizlarcha kaltaklash orqali tug'ilmagan bolalarni 5 marta o'ldirishda ayblangan. Hamas birgalikda 937 ta ayblov, jumladan zo'rlash, odam o'g'irlash va qotillik kabi ayblarga iqror bo'lganidan keyin unga hukm o'qildi. Bunday ayblovlardan keyin u xalq uchun shunchaki dahshatli inson bo'lib qoldi. Castro nafaqat umrbod qamoq jazosiga mahkum etilishi kutilmoqda edi, balki davlat ham unga qarshi kurashni rejalashtirmoqda. Unga 1000 yil qamoq jazosi berildi. Ariel Castro biror uzoq yillik daraxt emasligini hisobga olsak, bu juda kulgili. Ammo bema'ni uzoq muddatli qamoq jazolari aslida Amerika adliya tizimining asosiy qismidir. Darhaqiqat, Castroning 1000 yillik qamoq jazosi amerikalik mahbusga chiqarilgan eng uzun hukm emas. Richard Speck. To'g'risi, 1000 yillik hukmlar juda tez-tez berilmaydi. Bu faqat o'lim jazosi berilishi mumkin bo'lmagan holatlarda beriladi. 1966-yilda Chicago'da 8 talaba hamshirani zo'rlagan va o'ldirgan ommaviy qotil Richard Speck dastlab qilgan jinoyati uchun o'limga hukm qilingan edi. Oxir-oqibat Oliy sud Speckni o'lim jazosini bekor qildi va Illinois qotil uchun muqobil jazo topishga majbur bo'ldi. 1972-yilda Illinois sudyasi Speckni 400 dan 1200 yilgacha qamoq jazosiga hukm qildi. Oxir-oqibat u 25 yil qamoqda o'tirdi. Speck 1991-yilda qamoqda vafot etdi. Dudley Wayne Kaiser. Dudley Halloween bayrami arafasida o'zining tinch hayotidan voz kechdi desak bo'ladi. Chunki u aynan o'sha paytda o'z ayoli, uning onasi va o'sha paytda guvoh sifatida noto'g'ri joyda paydo bo'lib qolgan mahalliy universitet talabasini o'ldirdi. Dudley 3 ta shafqatsiz qotillikda ayblanib, dastlab elektr stuli orqali bo'ladigan o'limga hukm qilinadi. Ammo bu jazo bir umrlik qamoq jazosiga almashtirildi. Lekin bu nom sal boshqacharoq aytilardi, ya'ni 10000 yillik qamoq jazosi. Bu jazoni o'tash uchun bilmadim unga nechta umr kerak bo'ladi. Prokuror sudda Kaiser haqida shunday dedi: "U odamlarga rahim qilmadi. Biz ham unga rahim qilmasligimiz kerak." Kaiser har 10 yilda bir marta sudga ozod bo'lish haqida ariza tashlashi mumkin edi. Kaiser sudga bir necha bor ariza tashlab ulgurdi, ammo sog'lom aholining baxtiga Dudley ozodlikka chiqarilmadi. Hozirda aholi 10000 yillik qamoq jazosini qanchasi o'tirib jon berishini kutishmoqda. Alan Wayne McLaurin. Alan Wayne McLaurin biz ko'rib chiqayotgan uzoq ro'yxatli va uzoq yillarga qamalgan mahbuslarning yana bir katta ishtirokchisi. Davlat ularni hech qachon ozod qilinmasligi kerakligini bilishdi va shunday yo'l tutishdi. 1993-yilda Tulsa, Oklada sudyalar hayotli keksa ayolni o'g'irlash, zo'rlash va talon-toroj qilishda ayblanib, ikki zo'rlovchini jami 6475 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Oxir-oqibat sudlanganlik bekor qilindi. Jinoyatchilarning ishi qayta ko'rib chiqildi va ularning jazolari 5 baravarga ko'paytirildi. Darren Benalford Anderson 11250 yil, uning sherigi Alan Wayne McLaurin esa 21250 yil qamoq jazosiga hukm qilindi. Lekin davlat ham rahm shafqat nima ekanini biladi. Ular ham jinoyatchilarni o'ylaydi. Ular qamalgandan 3 yil o'tgach apellyatsiya sudi Andersonning jazo muddatini 500 yilga qisqartirdi. Endi undagi qamoq jazosi 10750 yilni tashkil qiladi. Bu o'zgarish nimanidir o'zgartiradimi? Nima deb o'ylaysiz? Charles Scott Robinson. Og'ir hukmlar avvaliga jinoyatchiga berilib, keyin apellyatsiya tufayli chiqib keladigan jinoyatchilar Oklahoma shtatidagi noroziliklarga sabab bo'ldi. O'sha paytda umrbod qamoq jazosi 45 yil bo'lib, ko'pchilik mahbuslar 13 yildan 15 yilgacha muddatni o'tab bo'lganidan keyin shartli ravishda ozod qilinishi mumkinligi aytilgan edi. Mana shunday noroziliklar bo'lib turgan bir paytda Oklahomalik Charles Scott Robinsonga ham ta'sir ko'rsatdi. U 1994-yilda Associated Press tomonidan 30000 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan va u qamoqda jazoni o'tayotgan jinoyatchilardan charchaganini aytgan. U bolalarni zo'rlash aybi bilan hibsga olingan, hattoki 3 yoshar bolani ham u zo'rlagan. Robinsonning hukmi apellyatsiya tartibida o'z kuchida qolgan bo'lsa-da, sudya James Lane'ning o'zgacha fikri 30000 yillik qamoq muddatining qanchalar bema'niligini ta'kidladi. 30000 yil oldin Ogayo Missouri daryolarining shimoliy qirg'og'ida muzliklar to'plami turardi, deb yozgan Lane. Yungli mamutlar, bahaybat yalqovlar va yo'lovchi kaptarlar uning sovuqligini his qilishgan. 30000 yil o'tgach hattoki insoniyatning o'zi yo'q bo'lib ketishi mumkin. Bunday kattalikdagi jumla meni juda hayratlantirarli.
Gabriel Mart Grandes. Gabriel Mart Grandes'ning qamoq muddati tarixga eng uzoq qamoq muddati sifatida kirdi. Ammo bunday shafqat hukmining sababi taxmin qilingandek ketma-ket qotilliklar va teraktlar emas edi. Grandes'ning butun jinoiy faoliyati juda tinch edi. Shunday qilib Gabriel Palma de Mallorca'da pochtachi bo'lib ishlagan, ammo keyinchalik ma'lum bo'lishicha u xatlarni yetkazib berish o'rniga shunchaki ularga e'tibor bermagan va keyinchalik ularni yo'q qilgan. Natijada bir necha yillik ish davomida Gabriel 42768 ta xatni yetkazib bermadi va oxir-oqibat sudga kelganida so'ragan hukm shu qadar shafqatsiz ediki, keyinchalik bu jinoyatchilarga hukm qilingan eng uzun qamoq jazosi deb nomlandi. 384912 yil. O'z uyiga bormagan har bir xat uchun 9 yil. 22 yoshli pochtachining hukmi aynan shunday bo'ldi. Keyinchalik esa bu qayta ko'rib chiqildi va haddan ortiq shafqatsizlik deb e'tirof etildi va uning qamoq jazosi insonchiday oladigan darajada qisqartirildi. 14 yil 2 oyga. Ha, bu qanchalar ahmoqona bo'lmasin, eng ko'p yillik qamoq jazosini olgan jinoyatchilar o'yinlarda doim birinchi o'rinni zabt etadi. Siz kommentda bu jazolar o'rniga qanday jazo berilishi kerakligi haqida o'z fikringizni qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying.